bismillah va salatu vassalom ala rasulilloh va ba'd. Qurbonlik o'zi aslida masalan bir ahli baytni nomidan bir kishi so'ysa, o'sha odam qurbonlik qilaman degan niyati bor bo'lgan odam, o'sha odam soch soqolini olmaydi, tirnog'ini olmaydi. Ammo boshqa odamlar ahli bayt bo'lsa, u ahli bayt tirnog'ini soch soqolini olsa bo'laveradi. Ya'ni ahli baytni nomidan kim agar qilmoqchi bo'lsa, o'sha oila boshlig'i, Allohu alam, o'sha odam soch soqolini olmaydi, tirnog'ini olmaydi. Ammo boshqa odamlarga bu narsa emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytibdiki, man arada minkum an yudahiya. Sizlardan kim agar qurbonlik qilmoqchi bo'lsa va hilol Zulhijjani hilolini ko'rsa, tirnog'i va sochlaridan hech narsani olmasin deganlarda, kim qurbonlik qilmoqchi bo'lsa deganlar. Demak, qurbonlik qilmoqchi bo'lgan odam o'zi asli ahli baytni nomidan qilgandan keyin, u ahli baytda hammasi bitta qo'yda sherik bo'lib qolmaydi. Ya'ni bitta qo'yni bir kishi qiladi. O'sha bitta qilingan qo'ydi endi o'sha hukman ahli baytga hammasiga o'tib ketishligi, bu shariatda bir Rasululloh Alloh subhanahu va taoloning katta bir marhamati bu. Shuning uchun Alloh alam, bu yerda bir kishi o'sha so'yadigan odamni o'zi bunga o'sha soch soqoli tirnog'i shunga tegishli bo'ladi. Ammo boshqa odamlarga emas bu. Allohu alam.